Oxirgi yo'l. Dunyoda yo'llar ko'p. İslom yo'li, ateistlarning yo'li, dahriylarning yo'li, demokratiya yo'li, yana shunga o'xshagan yo'llar ko'p. Ammo hamma qaysi yo'lda yurishdan qat'i nazar, oxiri baribir shu oxirgi yo'lga tushadi. Oxirgi yo'l hammani boshida bor bo'lgan savdo. Ya'ni bu o'lim. Sigara chekib xotirjam, xuddi bir o'zi o'lmaydigandek janozadan ibratlanmaydi. Odam tovutni ko'rganda o'zgarish kerak azgina. Ertaga shu tovutni ichiga inson o'zi ham tushishi bor. Shundan sal ibratlanib, g'amga botib, ertaga men ham shu o'laman, ertaga men ham shunaqa borib ko'mib qo'yishadi. Nima deb javob beraman deb sal odam o'ylanishi kerak. Shunaqa paytda azgina o'ylab qolish kerak noqil. Boshqa payt umuman o'limni o'ylamaymiz o'zi aslida. Bu lazzatlarni kesib turuvchi o'limni eslab turinglar deganlar paymiz. Biz umuman o'limni eslamay qo'ydik. Xuddi o'lmaydigandek yashaydigan bo'lib qoldik. O'limni eslab turish kerak aslida. Biz shu o'limga kelganda ham, janozaga kelganda ham bir-bir bilan kulishib turadi odamlar. Sigaretchak xotirjam, xuddi bunga tarsi yo'q deydi. O'lim buni chetlab o'tadigandek. Oilam, bolam, chaqam deb yurimman, shu sabab ibodat qilishga vaqtim yo'q deydiganlar. Bu inson ertaga o'lsang, xotining boshiga yerga tegib ketadi. Bolalaring ham merosdan ulushini olib, ular ham o'zi bilan o'zi og'ir bo'lib ketadi. Ular ham o'zini bolasini uylantirish, turmushga berish bilan og'ir bo'ladi. Sen bilan qabrga o'sha xotining, bolalaring kirmaydi. Qabrga sen o'sha yaxshimi, yomonmi amallaring kiradi. Amallaringdan so'ralasan, Alloh tanidingmi, diningga amal qildingmi? Din uchun nima qilding? Payg'ambaringni tanib, sunnatlarga amal qildingmi? Deb javob ber. Mana shu savollar beriladi. Ana shunda shu savollarga javob bera olasanmi? Hali tirikmisan, imkoning bormi? Ibodat qil, namoz o'qi. Xotiningga ro'mol o'rat. Bolalaringni ham namoz o'qishga o'rgat. Haromdan uzoq bo'l. Qora olmagin, zulm qilmagin, qo'lingdan kelgancha yaxshilik qilib qo'ygin. Bu mansab, pul bularga aldanib qolmagin, bular hammasi o'tkinchi bular. Bugun bor, ertaga yo'q. Sandan zo'rlar ham o'tib ketdi. Sen ham o'tasan albatta. Bugun bo'lmasa ertaga o'lim keladi. Bugunni g'animat bil.